Bugungi videomizda sizlar bilan o'zimni Aterno serverimdaman. Va bugungi videomizda bugun o'zim Aterno serverimda просто bir ikkita narsalar tanishtiraman va agar serverimga kirmoqchi bo'lsanglar, просто kiringlar. Bo'ldi. Bo'ldi, yo'q. Kiringlar desa. IPsini man описание yoki anaqa yo'q qo'yib qo'yaman. Saloh uyatsiz salomlashmaydi har doimgidek. Hammaga Salomlashib salom, qo'y. bugun sizlar bilan Salah 1 2 3. Mana keyingi skin o'rnatdim. Iflos. Iflos. Yangi skin o'rnatibdi bechora. Tlauncher, plauncher, malauncher, mauncher, launcherlarga. Bitta kechir. Bo'pti, endi bugun do'stlar Ay, serverda ko'rsat. Вообще zo'r yangiliklar bor do'stlar. Serverda qanaqa yangiliklar bor desanglar do'stlar. Bunichi Saloh. Hop, buni yangiliklar yangiliklar qanaqa desanglar do'stlar, sizlar birinchi kirasizlar. Bu yerda hubga hozir hub, box PvP va Survival Bedwars sal ishlari bor. O'shaning uchun anarxiyani hozir bitirishga qaror qilyapman. Keyin baribir uni ham to'g'rilab qo'yamiz do'stlar. Birinchi kirganinglarda, uy, astag'firulloh. O'z buzot, man bilmadim. F1 man ham bosay bir. F1 bo'lmas ekan u. Ih. Ya, assalomu alaykum birodar. Hop. Hop. Papi. Hare. Sizlar birinchi kirganinglarda nima deysizlar? Donate desanglar do'stlar. Mana shunaqa ekran kutib turadi. Просто do'stlar. Endi e'tibor bermaysizlar. Bu mani serverimda yangi burilish desa ham bo'ladi. E'tibor bering. Qay? Mana ranglar, mana drago rang. Hozir hammasiga уже anaqa berib chiqishga ulgurmayapman. Bolalar endi Serverga bolalar endi uzr. Men o'tlar ovozi sivotgan eshitilmayapti desanglar, chunki Herobrine bor o'tda. Man bilmadim, Herobrine bor. Man kecha Aha. Herobrine ko'rib Keyin do'stlar, sizlar masalan mana bu yerda ishlaysizlar, ishlaysizlar, короче, ishlaysizlar, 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 ishlayverib, charchamaysizlar, ishlayverib, прямо anaqa buzasizlar, ishlayverib, ishlayverib buzasizlar. Keyin mana bu yerda rudalarni olasizlarda, прям rudalarni olasizlarda, chatga bu yerda komandamizni terasizlar va shunaqa bu yerga chiqadi. Keyin mana shunaqa uchta nimadir chiqadi. Orasida avval o'ralgan. Keyin resurslarga kiramiz va yopamiz shunaqa qilib. Ну, buni yoqash iloji bor. Mana shift bilan qilsa bo'ladi-ku. Просто men adminligim uchun menga sal de bermaydi, to'g'rimi? Ergacha yetib qo'yaveraylik, bermaydi bizga pul. O'tirib o'tirib anaqa qilsak, masalan, manimcha bersa kerak qolganlarga просто так. Hozir do'stlar, keyin do'stlar serverimga va do'stlar, hozir server IPsini ham mayli sizlarga ko'rsatib o'tay. Hop, birinchidan do'stlar tm500.aternos.me yozasizlar. Xuddi mana shunaqa bo'ladi. Va sizlarda eng oxirida mana shunaqa paydo bo'ladi va serverga просто kirasizlar. Keyin login parolini terasizlar. Yo agar birinchi kirgan bo'lsanglar, registrlarni terib chiqib ketasizlar. Qanaqa qiladi? Va do'stlar, bu server ham agar sizlarga yoqishi mumkin do'stlar. Qanaqa? Agar serverimga kirmoqchi bo'lsanglar, hozir o'sha aytganimdek, просто kirib serverimga maza qilib o'ynanglar bizni. Olib qo'yaman. Operator ham bermagan senga. Hop, hop. Keyin do'stlar, hop, biz hozir birinchi men ranglarni qilmoqchiman. Saloh, biz nimadirlar? Biz Saloh o'zchalik nima bir nimalari bilan anaqa qilib ketaveradi. Ketyapti. Dam. Dekoratsiya beramiz. Прям san ham anaqa kirganda schoolga chesla bir nimalar ol. Olib kiyib yuringlar, давай. Olib emas, men anaqa qilmoqchiman. San ham anaqa dekoratsiya qo'y. Прям anaqa qilib. Schoolsmidi? Voy! Uzr, uzr, uzr. Yo'q, bu emas, bu emas. Uzr, uzr, uzr. Voy, pin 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 decoration. Schools Ashuni olish kerak. Rostdan bo'lmayapti schools. Bechara, man qayerda turibman, u qayerda turibdi, прям. Hop, keyin. Bu botga. Bu botga. Botga, bu botga. Прям bu botga. Aynan bu botga. Hop, saloh time outda chiqib ketibdi. Tag'in qaray deydi. Kirdi yana. Kir. Iflos. Bilmadim. Loginini e'tibor emas. Aytma, aytma. Ha, bo'pti, bo'ldi. Voy! Ha, bir palakat. Bir palakat bolamizda. Bir palakat bolamizda. Chiqar ekan. Skull chiqadi endi. Hop, keyin do'stlar, man boshqa serverda ham ko'rganman o'sha joyini, hozir qaranglar. Hozir masalaga Humans. Uni olamiz. Hozir masalaga shu narsa ko'rsataman. Vay, ko'rasizlar. Bu yerda просто eski mayin bo'lgan. Прям mana shu yerda eski mayin bo'lgan hozir. Mana bundoq qilaylik. Прям o'zi. Ну, aytishinglar bu man ham boshqa serverda, просто boshqa serverda ko'rib qolganman bu narsani. Ну, man buni, do'stlar, man buni boss mine qilmoqchiman. Просто так. Ну, har bir soatda yangilanadigan просто boss mine. Saloh, qara meni. Просто qilmoqchiman. Saloh нормально anaqa qilish. Просто man buning uchun man buni buzishim kerak bo'ladi. Просто qilamiz, do'stlar. Kommentariyaga yozib Bo'ldi. qoling. Agar token shop ham biladiganlar, mana shop desam ham chiqmayapti o'sha. Nima meni chiqyapti zo'ra. Bo'ldi. Dirtni ko'ramiz. Bo'ldi. Давай, aytchi. Конечно, kanalga obuna bo'linglar. Hop, do'stlar, hozir biz donateni nima qilamiz? Qochib tur. Donateni anaqa qilamiz. Donat rankla menusini hozir o'zgartirmasam bo'lmaydi. Nega desanglar, chunki donateni to'g'rilash kerak. Anaqa xunudan xunu evatni birinchi to'g'rilaymiz. Saloh, color codesga kir. Bo'pti, mayli deylik. Bo'ldi, albatta like Saloh, bosinglar. Saloh, ko'k rang B-midi? To'xta, yozing. 9 9 9 9 9 9 Qara. 9 edi, 9. 9 yo'q. Yomon 9 ekan, mana qara. 9 9 ham bo'ladi, mana 9 degan. Menga bunaqa rangi kerak-da, B-ligi kerak. 3 ham bo'ladi. Hmm. Endi e'tibor etsanglar, nabdoq qizlar. Hop, Kuzatiladi. Saloh, yonimizga kel. Yonimizga tepa, tepa emas, mayli, tepa, mayli, senga ruxsat. Senga ruxsat. Chunki men tekshir Crazy enchantmentni anaqa qilishim kerak man. Endi Crazy teldimi? enchantmentni blast o'rniga true miner qilishim shart. Nima gap? Ha. Endi telda bo'lgandan keyin Telda o'sha o'zi kompyuterda o'tirgan bo'ladi bechara. Saloh, anu. Topolmayapman man buni. Vampir, lifestyle, doktor degan anaqa bor ekan. Короче, men buni to'g'irlamoqchi edim-u. Mishkani qimirlatib tur, Saloh. Obunachilar zerikib qolishmasin. Gapirib tur, o'ynab tur mayli. Ol, o'ynab tur. Biz sen bizaman. O'yna. Ashula aytib o'yna. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Hazillashdim. Давай, aytma, eshitib uxlayvera qolaman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Men aytsam demalreroladmi, bilmaydi. Sizlarga bitta narsa aytaymi, obunachilar? Aytchi. Boks ham so'rab kelaysan. Token shop nega ishlamayapti? Men to'g'ri yozganman-u. MVP box. Hozir sizlarga boks ham obzor qilib chiqamiz. Ay, Saloh, ko'rsatib bilganim. Lekin pinging yomon ketyapti. Lekin ping shunaqa Wi-Fi o'zim. Короче, men titulay qildim, bo'lmadi. Time out bo'lib qolmasa bo'ldi deb. Mana qara, mana qara. Material shuncha yozib chiqdim, endi noto'g'ri deyishini qara. Shop bitta anaqa. Pram. Nima işte bu? Donate menu qani, donate menu? Obunachilar, yozinglar, anu hammanglar, ko'pchilik so'rayapti, serveringizni qachon yoqasiz, qachon yoqasiz deb ziq qilishyapti bizani. San uyatsiz. Saloh. Yoqamiz, sizlar so'ravermanglar, iltimos sizlardan. Hop, B. O'zimiz yoqamiz. Smart yozish kerak emas. Qachon yoqamiz? Uzr. Saloh aynaqa deb. Bo'pti. Ertaga, ertaga. Erta yoqar ekanmiz, soat kutib qolamiz, soat. Ertaga Soat. Rovni, voy mamini, voy eriganini, voy. Bilibsan, Saloh, bilibsan, bo'ldi. Ko'rdingmi, man olimman. DM reload bor. Reload. DM reload, DM joy tashlab reload. Ber o'zim. Reload. O'zingnikiga qara. Endi qaranglar, do'stlar. Qarang. Donate. Mana endi buni ko'k qildi, to'g'rimi? Mana shunaqa qilib, do'stlar, o'tib, o'tib, o'tib kunimiz o'tadi shunaqa endi. Ну, Saloh, endi videolarga подарка, madarkalar qilib qo'yamiz, uxlayotgan bo'lsa, ну, uxlaydimi, uxlamaydimi ham. Ya, Bo'ldi, buni bundoq qilib qo'yaylik, buni bundoq, buni Nechada kutib qolamiz, obunachilar? bundoq qilib. Ha, e'tibor shundoq. San ham dekoratsiya qo'sh, dalli. Nechada? Dalli o'tiradi ko'ttani lekinlatib bu ya. Eh, U qachon server yoqamiz? Noto'g'ri qilib qo'yman, dalli. Abduvohid. Mana yo'q-u, kirishsin. Obunachilar, kiringlar. Hozir ham yo'q-u, kiravering bemalol. Endi Kirishsa, ertaga ham yoquv bo'ladi. Ertaga ham yoquv Dirrt bo'ladi. qiladi ishga. Soat nechida bo'lsa? E'tibor aniq emasda. 20, 20. 20, 20 emas. 20, 20 emas. Обед da emas. 4da bo'ladi Anaqa manimcha. Caps lock. 4da bo'lmaydimi? 4. Baya. 4da uxlayotgan bo'lamiz, jinni erta. Yo'q, ertalab 4 emas, обед. Обед ki 4. Обед ga 4da yoquv bo'ladi. Do'stlar, endi biz noldan kuchaymoqchimiz. Masalan, bunaqa deb deop Abduvohid deb davayman. Endi lp user deymanda. Man noldan kuchaymoqchiman, masalan, prям noldan dev. Mayli, mayli. Shu prankim bo'lsin. Кровь ni ham bermayman o'zimga. Hatto uyalishi kerak odam. Uyalish. Prям mana. Salohiddin aka, yordam bering. Prям mana нулёвка man. Yangi o'yinchiman. Boss yurgan bor lekin. IQ yomon qattim deb. Endi man boss yurgan bor deb turib. Saloh yordam bermaydi. Saloh, admin sanu yordam ber. Qarang, hozir sizlargacha bitta kulgili narsa yozaman. Nima? Sizlarni ham ukanglar yoshligida birinchi marta tug'ilganlarida mana deganmi mana? Mana o'qinglar. Hammani ukasi shunaqa degan bo'lsa kerak, to'g'rimi? Hamma yoshligida shunaqa deydi-yu. Chaqaloq paytida. Да, unaqa bo'lishi mumkin. I, uncha kam chiqdi. Gu, gu, ga, Mana ga. nima deydi ukamiz? Mana bu qara, qara, gu, gu, ga, ga. Gu, gu, Hop, ga. men buni endi to'g'irlab olsam-chi. Bizga lapis arzon ketmay bo'lmaydi bu. Bo'ldi. Oho, invini to'ldirib olish kerak. Nezerit qani? Prям nezerit yo'q. Buni qilish kerak. Buni eng qimmat ketadigan narsalarga qo'yish kerak bo'ldi. Saloh, yordam ber. Yengasanmi? Saloh, yordam ber. Ovnersan-ku. Mana shunaqa deb yuradiganlar. Aynan. Yomon bizlar. Opa. Op, op, op. Saloh, yordam ber. Ve nimalar deyotganiga ham tushunmayapman. Oh! Saloh, yur, baza quraylik. Xidda, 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 xidda deyishni biladi o'tirib olib. Xidda, xidda, xidda. Xidda, xidda, xidda. Nima deganini ham tushunmaydi. Xo'p, do'stlar, bugun hozir bu yer, meni bu yerimizga sotib olaylik, mayli. Bu yerga bo'lmasa ham Selgauga. Bir nimalarga sotib olaylik. Op, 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 op. Like va nima deyapti bu? Ha. Saloh o'zi ham gapirmaydi. Просто Kirgan sotchi. Voy! Bo'ldi. Obunachilar. Hammaga xayr, do'stlar. Bugungi videom shundan iborat edi. Albatta meni serverimga kiringlar va obuna va like bosishni sizlarga chiqarib qo'ymanglar. Saloh Mini nima edi? Xayr, mini iPhone. Mini iPhone. Hammaga xayr. Bittasini rasmini qo'yib qo'ygan bechara, mayli. Hammaga xayr, bugun sizlar bilan Saloh birga bo'ldi. Keyingi videoga ko'rishguncha. Oo, mana mana. Xayr. Spam qo'yasa bu videoni. Qara, qara, qara. Anti spam. Gapni replay qilolmaysan. Прям вообще. Xayrlashib qoldik. Kiringlar, hammaga xayr. Unda tugadi. Xayr. Buf.